Assalomu alaykum. Hafta davomida hududimizda yuz bergan voqea va hodisalar tafsilotlari bilan e'tiboringiz markazda haftanoma dasturi. Studiyada Otabek Ziyo. O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari tashkil etilganligining 32 yilligi munosabati bilan mamlakatimiz bo'ylab turli tadbirlar amalga oshirilib kelinmoqda. Ana shunday tadbirlardan biri Nukus garnizoni ma'naviyat va ma'rifat markazida askar onalarni sharaflaymiz mavzusida bo'lib o'tdi. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz shulardan iborat edi. Bizni kuzatishda davom eting. Xayr, salomat bo'ling.